Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga suyaklar uchun foydali mahsulotlarni aytib o'tamiz. Demak, 1. Suyak tizimiga bug'doy doni, grechka, suli, makka jo'xori va guruch ham so'zsiz foyda keltiradi. 2. Ratsionni yashil loviya, sabzi, ismaloq, piyoz, karam, kabachka, bodring, shirin qalampir va pomidor bilan boyitish lozim. 3. Shuningdek, suyaklarga dukkakli o'simliklar ham katta foyda keltiradi. Loviya, no'xat va yasmiq kabilarni iste'mol qilish darkor. 4. Pista va yong'oqlarga ham e'tiborli bo'lish tavsiya etiladi. Ayniqsa qovoq urug'i, kunuga boqar va kunjut urug'i juda foydalidir. 5. Sutli mahsulotlar haqida so'z yuritganda shuni ta'kidlab o'tish kerakki, ulardan yog'lilik darajasi pasaytirilgan turlarini iste'mol qilish maqsadga muvofiqdir. 6. Nafaqat baliq yog'i, balki yog'li baliqlar ham biz iste'mol qilgan kalsiyni faollashtirib, yangi suyak to'qimalari sintezini yuzaga keltiruvchi qimmatbaho D vitaminiga boydir. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.